boshqa o'ylamayman. Bo'ldi, g'irramlik qilma. Nima to'polon? Mushuklar bunaqa yurishmaydi-ku. Qunduz amaki, mushuklar doim uyda yashashadimi? Yakka yashaydiganlari ham bo'ladi. Ular sichqon ovlashni, urishni ham yaxshi ko'rishadi. Yumshoq yostiqda yotib uxlashni ham. Men ham Bo'lmasa bir mushuk haqida gapirib beraman, eshitinglar. Mushuk qanday qilib o'ziga uy topdi? Bir mushuk o'zi uchun uy qidira boshlabdi, chunki ko'chada qiynalib ketdi. Chordoq uchun talashib urishish kerak, ovqat deb timdalanish kerak. Buni ustiga g'iz-g'iz o'tib turgan mashinalarni, doim shoshib yuruvchi odamlarni ko'pligini aytmaysizmi? Hammasi jonimga tegdi. Meni uyim ham, do'stim ham, akam, ukam ham yo'q. Juda qiynalib ketdim. Meni hech kim yaxshi ko'rmaydi ham. So'qqabosh mushuk nozik tab edi. Har qanday uy ham uning didiga yoqavermasdi. Men yashaydigan uy mundoq bo'lishi kerak, mundoq bo'lishi kerak derdi u. Xullas, uning ko'ngli hech joyga tushmasdi. Bunaqada uy topolmaydi. Topolmaydi deb chuvlashdi qushlar ham. Ha, qaniydi ularni tutib yesa. Sho'rim qursin. Shaharlar katta, uylar ko'p, yo'llar uzun. Koshki bu yo'llar meni ko'nglimdagi uyga olib borsa. Mushuk umid bilan yashapti. Yugurib axiri bir uyga ro'para kelibdi. U chamanzor o'tloqda joylashgan ekan. Mushuk juda nazokatli, muloyim so'zlari bilan uyga o'z dardini izhor etibdi. Ha, mushuklar uylar bilan gaplasha oladi. Salom xonim, siz g'oyat go'zal va xushbichim ekansiz. Pushtirang tomingiz, derazangizdagi ko'm-ko'p qopqalar bir ham yaxshiki, men o'zimga turar joy izlab yuribman. To'g'ri qilasiz. Hamma narsa o'z joyida bo'lishi, o'z ishini bajarishi kerak. Supurgi supuradi, gastrolda ovqat pishadi, choyshab to'shakda turadi. Yaxshi uy tartibni talab qiladi. It eshik tagida, mushuk chordoqda bo'lishi kerak. Tushunarli. Ovqat masalasidachi? Hamma qatori go'sht uy egalariga, suyak itga, mushukka esa sichqon. Ana shunaqa tartib. Men sichqonlarni yemayman, ular bilan o'ynayman. Mushuk shunday deb, u salobatli uydan chiqib ketibdi. U xayolparast edi-da, keyin chopa-chopa baland uylar tagiga borib qopti. Ularni balandligidan osmon ko'rinmasmish. U qo'rqib ketgandan tuklari tikkayibdi.